Assalomu alaykum, qadrli do'stlar, hurmatli olmasa, sog'lik olmaslar. Yana bugun 29 may, yana haftaning 4-kuni sanasına keldik. Beruniy mashina bozoriga keldik. Qo'ldan kelgancha sizlar so'ragan mashina tushirishga harakat etamiz. Videoni boshlamasdan oldin like bosib qo'ying, obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Xo'sh, do'stlar, Nivamiz bor ekan. Ha? Assalomu alaykum. Necha? 80 81 yiling. Gazi bor, propan. Gazi, propan, hammasi bor. 57 tortadi. Jup bo'lib. Краска? Краска urilganmi? Bir qator urilgan. Распечатка bo'lgan bir qator. Motorlari ekan, remont etilgan. Toza remont bo'lib ketdi. Mashina bahosichi? 35 million. Kelishadi ustida, to'g'ri. Telefon nomerini aytib bering. 90 90 64. 164 94. Niva qarab bo'lgan bo'lsangiz, shu nomerga bog'lanasiz. Bu sizdan? Boshqa ko'rib turibsizlar. Nexia desam, Spark desam, Cobalt desam. Sizdanmi aka? Assalomu alaykum. Yaxshi. Sparkdan, Nexia'dan. Nexia 2. Yılinchi? 2010 yil. Yurgan ne? 115 ming. 115 ming yurgan. Salonlari ko'rib turibsizlar. Ideal holatda. Tonirovka ruxsatnoma bor-ku. Yo'q, tonirovka o'ziniki заводской. O'ziniki? Qarab o'tirgan tonirovka. Hammasi tayyor-ku. Metallari bor. Propani bor. Propani bor. Oynalari kronki. Lyuks konditsioner. Lyuks konditsioner. Full narsa pozitsiyasi. 4 balon paket. 4 ballondan paket qo'yilgan. Motorlari ochilmagan-ku. Родной. Краска ana shu yoqda krelda bor, ama chap krelda. Chap krelda bor. Ko'rib Chap tarafida bor, eng shunda. Chap krelda bor. Chap krelda bor. Mashina bahasi necha? Mashina bahasi 55 million deyapmiz, kelishamiz. 55 million kelishiladi. Ha. Kredit ham chiqarib berasizmi, kredit chiqmaymi bular? Chiqadi Fortunadan. Chiqadi, Fortuna chiqadi. Kredit ham chiqadi. 20 million bilan kelsa, qolganini kredit etsa bo'ladi. Endi bankka borib ko'rish kerak. Bankka borib gaplashib, o'zingiz gaplashib olaverasizlar, to'g'rimi? Ha. Telefon nomer 90dan 90dan 590 590 27 77. 27 77. Spark. Spark 18 yil. 18 yil. Yurganchi? 76. 76 ming yuribdi. Ko'rib salonlari to'shalgan полностью. Hammasi tayyor. Metan ham bor. Metanlar ham bor. Nechanchi? Bakın yana. Простой. Простой. Motorlar ochilmagan? Yo'q. Hamma yer родной, краски. Родной краска. Родной краски. Mashina bahasi necha? 95 deyapmiz. 95. Kelishiladi ustidan. Ha. Kredit nari chiqarib qo'yaverasiz. Kvartira bo'ladi. Kvartira ham bo'ladi. Telefon nomeri 99dan 99dan 952 952 0909. 0909. Cobalt. Yılı necha buni? 24. 24. Yurgani ne? 18 ming. 18 ming yurib turibdi. Ha. Tayyor mashina. Ha. Краски nari yo'q. Yo'q. Metan 4 paket. Metan 4 paketini qo'yilgan. Bosh qoloqlar qo'yilgan. O'tdi. Sizlar ham to'shab qo'ying. Ishlar ham to'shalgan полностью. Чехол pul ekan masalasi bor. Nomerlari bor, qo'ying. Ha, hamma narsasi. Shuni. Tayyor. 24 Cobalt. Bahosichi? Bahasi 160 deyapmiz, kelishamiz. 160 kelishadi. Tayyor narsa bor, hamma narsa. Tayyor. Hammasi bor. Расход qo'ymaydi. Yo'q, umuman расход yo'q. Umuman расход yo'q. Краски родной. Краска родной, teshiktirib oladi. Teshiktirib oladi. Ham краска si. Пробег ham краска si. Motor ko'chdi. Yo'q. Metan 4 поколение. Metan 4 поколение. Ha. Mashina bahasi dedingiz? 160 ming. 160 million kelishadi ustidan, Ha. to'g'ri. Kredit ham chiqarib berasiz. Ha. Telefon nomeri 90dan 590 27 77. 90dan 590. Bob sizdan? Yili necha? 19. 19 yil. Yurgani? 50 ming. 50 ming yurib turibdi. Motorlar ochilmagan-ku. Hamma родной. Salonga o'tdi, to'shalgan. Чехол bo'lagan masalasi bor. Tamam, başlamışız. Yaxshi. Краски родной? Краски родной. Endi ana bir qarishda yerida bor. O'sha yaqinda arkasida bor eshikda. Kirelda. Arqani kirelda eshikda. Удар emas. Удар emas. Ha, ochilgani uchun shu краска lar. Kirsatilgan uchun краски bo'lgan. Metallari bor. Hop, endi Metallari bor. Qanchalik? 90lik bo'lib turadi. 90lik metall. Elini ko'rsataverma, ketdi. Achar orqasini ko'tar. Ko'rib turibsizlar. Hozir metall ko'rsatib beramiz. Metallar bor. Ko'rib turibsizlar. Hammasi tayyor. Hammasi tayyor. Klapanlar tuzilmagan, hech narsa ochilmagan. Yo'q. Ko'rsatib olaveradi usta. Ko'rsatib ol, Motor tekshirib. yo'q, краска nima? Пробег dan tekshirib bo'laveradi. Oo. Telefon nomer 90dan 90dan 590 590 27 77. 27 77. Cobalt izlab bilgan bo'lsangizlar, shunday Bormi sizdan? Nesini bilaman, aytaveraman. Aytib bering esa, yillarini. 12. 12-yil, 3-pozitsiya. 3-pozitsiya. Yurganichi? Yurganini yur. Yurgani 170 ming yurgan. Ova, 170 ming yurgan. Mexanik holatda. Metan hamma narsasi bor. Metan hamma narsasi bor, tayyor. Bo'sh balon. Bo'sh balonlar qo'yilgan. Motorlar ochilmagan-ku. Motor ochilgan. Краски chiqqanlar. Краска mayda chuyda bor. Mayda chuyda bor. Tez ketirib oladi. 2012 ning mashina ortlagan. Birlik motor rangmi? Bu birlik. Birlik motor. 3-pozitsiya lekin. 3-pozitsiya. O'tirgan masalasi tayyor. Motorlar ochilgan o'xshaydi. Ochilgan. Remont bo'lgan bir ikki marta, bir marta. Bir ikki yerlarida bor краска. Bahosi necha og'a buni? Bahasi 55 million. 55 million. Kelishiladi ustida. 55 million Matiz bu alaman. Aa, 5 55. 45 55 mi? Matizni bulunası var. Ha. Telefon numarası var. Şu an 90'dan 90'dan 590 590 27 77. 27 77. Shu nomerga boqsangiz, xohlasangiz Spark, xohlasangiz Cobalt, bo'lsa kelishib beriladi. Ova naqd pul bo'lsa kelishib beradi. Spark. Yana Spark bor, Nexia 2, Cobalt kerak bo'lsa bog'lanmasadi. Ne uy nerede? Uy bilan uyda qoladi center. O'sha центр da. Berevning центр ida. Ne ofis bormi ya bir ne? Yo'q, ofis yo'q. Ha. Bu bir odam mashina emas bu. Mana ikkovi boshqa, ama men Ova. nesini bilganim uchun aytaman. Shu nomerga bog'lanmasizlar, sizlar bilan gaplashib olamiz. Yaxshimi? Yaxshi. Xo'sh. Hozir Nexia 2 shu. Kimdan ekan? Assalomu alaykum. Sizdan? Yilınchi? Aytib kelaman. 22 mi? Yilınchi? 13. 13 yiling. Yurganichi? Yurgani hozir ko'rsatib o'tamiz yurganini. 125 ming yurib turibdi. Yurib turibdi, salonlar to'shalgan, hammasi tayyor. Metallari bor-ku. Nechalik? 80lik. 80lik metal. Motorlar ochilmagan. Motor ochilib 8 ming so'm pul to'lab turibdi motorlar. Telefon CSP полный auditorium. Polni Konditsioner shu vaqtda olib qo'yilganda usta, o'rniga qo'ymagan mana konditsioner turibdi uyda. Qo'shib beraveraman. Qo'shib beraverasiz. Mashina bahosi necha? 60 ming so'm. 60 million so'm kelishadi ustida. Sen 1 so'm yarim so'mda qo'yaman. So'rab turibdilar bozordan. Egamiz foydalanuvchimi? Nega? Egan. Hammasi tayyor. Mezikallar qo'yib turibdi ekan, pultdan. İçleri neler zamshdan ishlangan patologlar ko'rsatgan bo'lsa. Tutga ishlangan ko'rib turibsizlar. Ko'rsatdim, bir xato ko'rsatib o'tdim. Bosh balonlar qo'yib turibdi-ku. Nima yana? Akkumulyator ham paket. Akkumulyator ham paket qo'yilgan. 4 paket balon. Paket balon cho'tki Расход qo'yilgan. yo'q, to'g'ri minaveratan mashinada. To'g'rimi? Endi ham beriladi. Aytaver. Краски? Краска si mana yerini tamamlan zanglar. Shu ikki yog'ida shu o'rinda. Zanglarini ekan. Mana shu o'rinda. Shu yerda. Boshqa yerda yo'q. Tekshirib oladi. Tekshirib olarsizlar. Ustasini aytib, mashina bahosinchi? Shunda. 60 million so'm. 60 million so'm. Qaytib beramiz shunda. Bir so'm qaytib berasiz. Ikkinchi marta so'rabman bahosincha deb aytdingiz. Shunda telefon nomerini aytib bering. 99 dan 952 82 91. 82 91. 700 lan. Spark. Güzelmi? Assalomu So'rab ketib qoldim. Tamam, yaxshimisiz? Alloh tomonidan aminman. Yillar necha og'ami? Yili kuzov 13, документ 12. Документ 12, kuzov 13. Kuzov 13, документ 12. Документ 12. Yurgani necha? Yurgani 100 yil, bu 40 46 mi shunday yurgan. 146 yurgan. Motorlar solmagan-ku. Remont bo'lgan. To'xtay. Bir marta remont bo'lgan, ang. Sonos, ang. Sonos gibrid bor. Sonos gibrid. Konditsioner hammasi bor. Bor, konditsioner. Заправка etib kerak. Заправка etib berish kerak bo'lgan. Boshqa yerda расход yo'q mashina, to'g'rimi? Unda расход zanglar bor. Kuzov toza zanglar bor, ishlatib berish kerak. Mashina bahosinchi? Mashinada 50 bo'lsa berib beraman. 50 million bo'lsa berib berasiz. Telefon nima edi? 97 dan 97 dan 188 188 0021. 0021. Nexia 2 kirib ekan, shuni bo'lgan mashina. Yaxshimi? Yaxshi bo'ladi. Kimdan ekan? Sizdanmi? Assalomu alaykum. Siz? Spark sizdanmi? Yilchi? 13. 13 yil, ang? Evet. Yurgani ne? 176 bo'ldi. Yaqin. 176 ming bo'ldi yaqin. Salonlarga o'tib so'ra. Tayyor holda. Spark. Metallari bormi? 76. Mashina bahosinchi? 76 kun kelishib 70 million kelishib berasiz. Kredit ham chiqarib berasiz-ku. Hava, kredit ham chiqarib beramiz, yani Fortuner. Telefon nomerini aytib bering. 99'luk 99'luk 026 026 36 14. 36 14. Hayır, bugün hem çok bitti. Gideceğim. Tushib ketamiz. Qaysi aytdingmi? Bir Xo'sh, do'stlar, Damazimiz bor ekan yana. Og'a, nechanchi yil? 22. 23 yil, 7500 kilometr. 7500 kilometr yurgan. Hammasi tayyor, salonlar to'shalgan. Chexol qo'ygan. Beton hammasi bor, chexol yo'q. Bosh parola qo'yib turibdi-ku. Ha, краска yo'q toza. Краска yo'q, родной, toza. Motorlar osilmagan-ku. Yo'q, motor ne başladı 7000 yetib turibdi. Endi aytib bo'lmaydi hozirgina nima o'ylaysiz? Yana Bundan hammasi tayyor. Hammasi tayyor, quruq foydadan odam kerak. Foydadan. Bahosi 92 92 million aytdingiz. Ustuna kelishiladi. Kelishadi. Kredit ham chiqarib berasiz-ku. Bundaylarni bilmam, men pulni chiqarib olaman bo'lgan krediting. O'zlarini netaylar, tushgan odam bo'lsa. Telefon nomeri 99 dan 585 06 63. 0663. Damas qidirib bergan bo'lsangiz, shu nomerlarga bog'lanadi. Yaxshimi? Yaxshi. Sog' bo'ling. Qayerdan tushiradim, nima bormi? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yeni tushirma biroq. Yaxshi. Yil necha og'a buni? 2015. 2015 rang. Yurgani ne? 106 mingmi shunga yurgani? Tayin. Tayin mashina haydamaqa tayin. Salonlar to'shalgan, chexol bo'lgan masalasi bor. Yurtdilar, bosh bolalar qo'yib turibdi. Metallari bor-ku. Var hamma. Hammasi tayyor. Mashina bahosinchi? 60. Kelishib beradi. 60 million kelishib berasiz. Kredit ham chiqarib berasiz. Yo'q, kreditni bilmayman, naqd sanab olaman. Naqd sanab olasiz. Telefon nima edi? 95 dan 95 dan 795 795 80 07. 80 07. Damas qidirib bergan bo'lsangiz, shu nomerlarga bog'lanmaysizlar. Xo'sh, yana bir mashina bozordan yuk mashinasi tushibdi. Soyka.